O'zbekiston nega Xitoyga ochilmoqchi? Xitoyliklarning O'zbekistonga karantinsiz kirishlariga zim bermoqchi. Bu so'nggi kunlarda kiberfazoda qayta bo'y ko'rsatayotgan savollardan biri bo'ladi. O'zbekistonliklarning Xitoydagi bugungi vaziyatdan jiddiy tashvishda ekanliklariga ham dalolat qiladi. So'nggi kunlarda Xitoyda koronavirus qayta bosh ko'targan. Vaziyat poytaxt Pekinning ikkinchi Uhanga aylanishiga oid xavotirlarni ham paydo qilmay qo'ymagan. Xitoy shundoq ham dunyoning ilk koronavirus aniqlangan davlati bo'ladi. Dunyoning aholisi eng ko'p ikkita mamlakatidan bittasi sanaladi. Ustiga ustak, aksariyat Markaziy Osiyo davlatlariga bevosita chegaradosh bo'ladi. O'zbekistonda 15-iyundan boshlab epidemiologik vaziyat barqaror davlatlar bilan aviaqatnovlarni tiklashga ruxsat berilgan. Xitoy ana shunday sanoqli mamlakatlardan biri sifatida tilga olingan. Bu kabi davlatlardan kelganlarning karantinga olinmasliklari aytilgan. Shunday ekan, Xitoydagi koronavirus bilan bog'liq bugungi vaziyat qanchalar jiddiy? Xavotirlar nechog'lik asosli? Pekin ikkinchi Uhanga aylanib qolishi mumkinmi? Mana shu xavotir hozirgi paytda bor. Shu bois bir xavfsizlik choralari yoki ilgarigidek pandemiyani dastlabki vaqtidagidek demak chora-tadbirlar qo'llanilishi davom etmoqda, boshlandi desek ham bo'ladi. Agar siz Pekin hududini tark etmoqchi bo'lsangiz, bu yerda siz test topshirishingiz kerak bo'ladi. Lekin testni ma'lum bir laboratoriyalar olmoqda va uzoq navbatlar yuzaga kelayotganligini ham aytish mumkin. Lekin eng muhim bir jihat bor bu yerda. Pekin yoki umuman Xitoy aholisini boshqa Yevropa yoki Amerika Qo'shma Shtatlari yoki Janubiy Amerikadagi davlatlardan farqi bu yerda davlat tizimi sotsialistik, ya'ni avtoritar tizimda bo'lganligi uchun aholi nihoyatda davlatni demak berayotgan ko'rsatmalariga qat'iy amal qiladi. Ularda kamdan-kam holatda bir buzish holatlari kuzatiladi. Masalan, uyda o'tir deyilgan bir topshiriq bo'lgandan keyin aksariyat aholi hech qanday monoliksiz uyda o'tiradi. Xitoy dunyoning koronavirusdan deyarli forig' bo'lganini e'lon qilgan ilk davlatlardan biri bo'ladi. Ko'rilishicha, oradan 2 oy o'tib virus yana qaytgan. Pekindagi bozorlardan birida aniqlangan. Bir haftaning ichida virus yuqtirganlar soni 100 dan ortgan. 10 minglab odam koronavirusga tekshirilgan. Millionlab inson yana karantin ostida qolgan. Demak, Xitoy poytaxti Pekinda ikkinchi darajali favqulodda holat e'lon qilingan. Bu demak, o'sha Pekinni aynan o'sha bozor atrofidagi, demak, mana shu baliq bozori atrofidagi 30ga yaqin tumanda aholi o'z yashash joylarini tark etishi taqiqlangan. Boshqa qismlarda esa bunga nisbatan yengilroq choralar, lekin shunday bo'lsa-da hozirgi paytda, demak, iyunning adashmasam 9-chi yoki 10-chi kunigacha poyezdlar qatnovi to'xtatilgan. Pekindagi ikkita xalqaro aeroportlarda 1250 dan ortiq, demak, 2 kun ichida reyslar bekor qilingan. Sababi hozirgi paytda mutaxassislarning aytishi bo'yicha yangi uchragan koronavirus, demak, nukleotidlar ketma-ketligi Yevropadan, demak, chiqayotgan nukleotidlar ketma-ketligi nihoyatda yaqin turadi. Lekin mutaxassislar bu virus Yevropadan Xitoyga qaytib keldi degan bir xulosa qilishga hali nisbatan erta deb aytishmoqda. Xitoyda ham turli ish, yumush va tahsilda band o'zbekistonliklar soni oz emas. O'zbekiston pandemiya bois orada ulardan yuzlabini ortga qaytarishga ham ulgurgan. So'nggi vaziyat manzarasida hanuz Xitoyda qolayotganlari nima qilishmoqchi? Bugungi uy kayfiyatlari qanday? Biz epidemiya boshlanishidan beri Xitoyda chet elliklarga, ayniqsa masalan universitetlar hududida yashovchi yoki o'quvchi demak talabalarga, o'qituvchilarga yoki umuman bu yerda ilmiy tadqiqot olib boruvchi stajyorlarga bo'lgan bir haliga munosabat hali o'zgargani yo'q. Ya'niki shu boshidan beri bu yerda universitet kampus hududini tark etish mumkin emas. Agar siz tashqariga chiqmoqchi bo'lsangiz, ma'lum bir hafta kunlarida, bu demak haftada bir yoki ikki marta bo'lishi mumkin, ruxsatnoma asosida demak universitet hududini tark etishingiz mumkin. O'shanda ham ma'lum bir sabablarga ko'ra siz oziq-ovqat yoki qandaydir kiyim-kechak sotib olishga, ya'ni muhim bir sabab bilan tashqariga chiqishingiz mumkin edi. Hozirgacha bu tartib mavjud. Shu bois Pekindagi holat bu demak tartibni qat'iylashtiradi degan bir fikrim yo'q, chunki tartib hali bir yengillashgani yo'q. Mana shu tartib endi yana ham uzoqroq davom etishi mumkin degan bir
taxmin qilishimiz mumkin. Aynan Pekinda bo'lib turgan o'zbekistonliklar bo'yicha yoki boshqa bir shaharlarda bo'lgan o'zbekistonliklarda ham aynan holatda deb o'ylayman. Lekin shu yerda yana bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak. WeChat ijtimoiy tarmog'ida, bu Xitoyda juda ham mashhur ijtimoiy tarmoq, bu yerda elchixonani, demak, guruhi bor. Elchixona xodimlari doimiy aloqada, men o'zim bir ikki marta murojaat qilganimda ular bilan demak aloqaga kirisha olganman. Shu bois agar kimdadir bir favqulodda holat davrida bir og'ir holatga tushib qoladigan bo'lsa yoki qandaydir konsullik yoki elchixona xizmatlari yoki yordami kerak bo'lsa, ularga murojaat qilish kerak deb o'ylayman.